ak tarap katta kılanlar. Men üçüncü oğul bop tuğulganım üçün üçte oğul kördüm. Xudoga şükür deyip atam rahmetli şükür deyip namımdı koygan ekanlar. Ve onamını en köp çakalaklıgı da kıynagan bala men bogan ekanman. Çünkü juda köp kasal bogan ekanman. Juda köp okutgan ekanlar. Başka kıyan ekanlar. Kıynalganman. Ve okuşka jönatı atıp karkınağdanan bulbul çıksın. Mayli şair bola kagın deyip durup dadam rahmetli bilen gelişip Toshkentga 18 yaşımda bundan 50 yıl aldın jönat varganlar. Ve her bir yazgan çizganlarımda özüçe hursan bolup yaparlar hamişan. Gerçen özları okumagan bosayam. Lekin bizge ertakilar, dostonlar ayt berip hursan kılarlar. Hatta kulağa çalınıp kogan koşuklardan parçalara moku berarlar. Ve balalarga hamişe mehrini berip katta kıganlar. Ve nevaralarını, çevaralarını orasda judayam hurmatli bo'lib yurganlar. Yetti bolani boqishga qiynalganligi uchun bizni qishlog'imizdan 22 chaqirim naridagi maktab internetga oborib berganlar. Va Usmon Nosirni bir she'ri bor. Topib kelib ko'chalardan internetga bermadingmi a deydi-da qora satrlar degan she'rda. Meni ko'chalardan topib kelib emas, uyumdan olib borib 3 yil davomida maktab internetda ta'lim tarbiya o'qish hammasini ko'rganligim uchun ustozlarim ham, kitob o'qishlarim ham hammasi joyida bo'lganligidan onam oldida juda xursand bo'lganman. Lekin o'qishga kirishdan oldin internetga kirayotib olmayman bu bolangiz qishloqdan degan sınav ko'ring bo'lmasa desa yo'q. Bir yıl pas sınıfta, iki yıl pas sınıfta bu seyem kabul kılın degen onam beçerer yığlaganlar. Men hıcalat bulup oturuyorum ben. Bir de kitapta alıp, man onu okuyun çe, ortak kurbanı boku çe degen de. Oybek'in Kutlukkan kitabını vergen eken. Şarlatı boku vergen ben. Alaçı bugün ben. Sınıf kum bugün ben kışlağda. Bo'ldi o'zingda siningda sinfingda o'qirasan deganlar va onamni oldida birinchi marta imtihon topshirganman o'shanda va haligacha o'sha imtihon taassuroti kallamda yuradi xursand bo'laman. Eski portfel, bo'yinbog' taqib olib, xuddi bir ma'rifat tarqatib yurgan odamga o'xshaydi. Va men buni faqat men Shukr akam bir hayotiy obrazi deb o'ylayman. Shukr akam adabiyotning ulug' bir obraziga aylangan inson. Menga va mening atrofimdagi barcha yoshlarga aytadiki, hech qachon oila tanlashda, mana shu oilaga bo'lgan sadoqatda hech qachon yanglishmang. Hech qachon adabiyotga xiyonat qilmang. Bu ko'p aytadigan gap, lekin Shukr aka tilidan bu men uchun boshqacha eshitiladi. Shukr akaning hayotini bilgan, uning dardini bilgan insonlar undan boshqacha tuyuladi. Bu yil mana 70 yoshga kirdi, lekin hech joyida o'zini doston qilib, o'zini bir maqtab yoki da'vo qilib yurgan odam emas. Bir kuni bir ajoyib bir epizodni aytaman. Bu ko'pchilikka o'rnak bo'lishi kerak va hatto menga o'zimga o'rnak bo'ladi. Shukr akaning hayoti. Ya'ni hech qachon mansab tomon intilmaslik, hech qachon bir mukofotlar uchun intilmaslik va mana bir yozuvchilar uyushmasi tomonidan uy berilayotganda Shukr akaga bir opamiz aytibdiki, siz ham uy olmaysizmi, shoir aka degan. Shunda Shukr aka aytibdi, meni uyim bo'lsa, bitta shoirga ikkita uy o'zi ortiqchalik qiladi. Mana bu falsafada. Men Shukr akam doim mana shu zamona zo'rniki dedilar menga.
tamoşa ko'rniki dedilar menga. Shoirlikchi, muhabbatchi deya so'rasam, manglayi sho'rniki dedilar menga deydi. Mana bu she'r Shukr Qurbonovning tasviridir. Hammasi Xudodan, Parvardigordan. Uning hukmi ila dunyoda borman. Yaxshiman, yomonman, senga do'st, yorman, oshiqman, ojizman, mehringa zorman. Ustozimiz Abdulla Oripov bir suhbatlarida ona haqida gapirib turib, yaxshi shoirlar, yaxshi yozuvchilar ona haqida bir asar yozib ketmasa o'z onasi haqida bu unchalik to'g'ri ish bo'lmaydi degan gapni aytganlarda ona haqidagi she'rini gapirib turib men o'yladim ona haqida rahmatli O'tkir Hoshimovni dunyoning ishlari asari bor. Unga yetkazib yozish oson emas. Lekin men qaysar bir insonmanda o'shalar bilan, ustozlar bilan bahslashishni yaxshi ko'raman. Va qishloqdan shaharga kelib, o'qib, ishlab, qolib ketib, o'sha qishloqda qolgan onasini roziligini, duosini olaman degan insonni hayotini yozishim kerak bo'ldi-da. Men Andijon viloyatini Baliqchi tumanida onam qolgandilar va o'sha odamni duosini olish uchun to'xtovsiz harakat qilganman-da va o'sha xotiralar asosida juda ham chiroyli va o'ziga xos bir narsa yozishni 20 yildan beri o'ylab yurardim, yaqinda tugatdim-da. O'shani orasida bitta she'rim bor. Shu she'rni o'qib beraman. Menga butun umrin baxsh etib shundoq 5 kunligim qoldi deydigan onam, sizni qandoq rozi qilaman, qandoq nahot 5 kunlikdir endi imkonim. Nima qila olaman bu imkon bilan? Nima qila olmayman, menga ayonmas shug'ur osmonimda siz orzu qilgan Yulduzlar parlamas, ko'ngil quvonmas. Andijon degani bir charchashlik joy, yo'l kira ham bo'lardi qancha. Sog'inch yoshlarimni to'kdim necha oy, necha oy o'rtandim fursat topguncha. Siz uchun bir muddat yashamay turib, o'g'lim uchun yashay boshladim. Nahot aziz bag'ringizdan yulqib, sug'urib olib ketdi meni bezovta hayot. Tinim bermas endi o'lgunimcha to sovurar yoshligim, salomatligim. O'ylab ham ko'rmabman olamda hatto onalar ham omonatligin. Makka-i Madinam endi kuysangiz o'zingizga kuying, menga emas yo'q. Menga qancha uzoq umr ko'rsangiz sizdan shuncha karam, shuncha ko'nglim to'q. Men sizdan qarzdor keturman abad farzandlik qiyomat qarzdorlik-ku bu 5 kunlik imkonni sarf etmoq niyat 5 kunlik imkonni yashamoq orzu bor. Hayot shunday murakkabki, har kim o'zini yo'lini, o'zini ishini, o'zini e'tiqodini agar yaxshilab bilib olmasa, hayotda adashadi, juda ko'p qiynaladi. Va bu adashishlar butun hayotini izdan chiqarib yuborishi mumkin. Men hayotimda yozib chirishlarimda e'tiqodlarimda juda katta ustozlarga suyanganman. Abdulla Oripov,
Erkin Vahidov, Rauf Parfi degen insanlardı. Ve onlarını, Ozaş Şeref Diniplarını, hayat yolunu örgengen ben. Yiğit'te sabahlar kitabı yazgen ben. Ozaş Şeref Dinip sabahları, Tahir Malik sabahları, Muhammed Yusuf sabahları, şuna kılıp Amanla Madeyip sabahları. Yiğit'te sabahlarını yazıp, özümünü ve o adamlar bilen aramızdaki münasebetlerini yazgen ben. Ve hulasalar çıkarken ben ibretli. Ve yazıp çirişlerimini birinci nöbette başka insan için gerekli barca nimelerden göre, narsalardan göre muhumrak de bilgen ben. Ve o şey muhumrak de bilgenliğim için yazıp çizişlerim hatta yalnız kalanlarım dayam, kıynelgenlerim dayam, başka payetler dayam, hiç narsanı oylamazdan devanalarca yazıp çizişke doğru çeken. Bana kolumda soyaban durup da, bu soyaban turganı bilen ondan yukarıda, atrafımızda, umumen yanımızda Allah Ta'ala'nın mehri barlığını bilemem. Eğer o şahane mehri bulmadan da ben bu yaşta kırmadan bulardım. Bunca narsa yazmadan bulardım. Hali birer de dostlarım, ortaklarım menge okşap 18'te dostan yazganı yok. Onu 5'te 6'tası tarihi dostan. Şükür kurbanını bir havuç hayacan sıfatı da, bir havuç bir işyan sıfatı da kayta keşfettim bugün diye. Şükür ki o şey 70-80 yıllarda avlatların içinde avlatların ruhunu egallab turgan erk, azatlık duygusu, vatan duygusu, kullikke bir isyon duygusu, juş urgan katta bir avlatını aldingi peşkadam bir vakillerden bir sifatidaydı. Mana şu duygu, mana şu ruhiyatam bizim avlatımızdı. Kür kurbanga bo'lgan haligi hurmatimizni shoir sifatidagi bizni ehtiromimizni belgilagan edi va bu shunday bir siymo bo'lib meni doim hozirgacha yashab keladi. Shuni qiyofasi odimda qolganda o'sha diplomat ko'targan bir shoir haligi baland ovozlarda she'rlar o'qiydigan jumbushga kelib she'r o'qiydigan ustoz bir qiyofasi meni yonimda qolgan, yodimda qolgan. Yıllar o'tib yana shu inson bilan davrlarda ko'rib o'zim uchun tahlil qilib ko'rdim ki bu inson uchun o'zgarmagan odam ekanda. O'sha paytdagi qiyofa, o'sha diplomat, o'sha odam qiyofasi, to'g'ri sochlar oqargan, mo'ysafitlik kelgan, lekin o'sha odam, o'sha baland ovozda she'rlar o'qiydigan, jumbushga kelib she'rlar o'qiydigan inson. Go'yoki qaraganingizda bir shoir qiyofasi namoyon bo'ladi-da. Davrlarda shunday gurunglar bo'lardiki, shoir bo'lsa Shukr Qurbonday bo'lish kerak-da degan gurunglarni eshitganmiz. Yillar o'tib shu xulosaga keldimki, Shukr Qurbondek bo'lish kerak emas ekan. Men bir yosh ijodkor sifatida qachonlarda tanigan bo'lsam Shukr Qurbonni, bugun bir ustoz sifatida suhbatlarda bo'lib, bu kishining saboqlarini olib, hayot saboqlarini olib ko'ryapmanki, Shukr Qurbondek bo'lish kerak emas ekan. Shukr Qurbon de kamtar, juda o'ta kamtar bo'lmaslik kerak ekan, juda xoksor bo'lmaslik kerak ekan. Shoir jamiyatda qandaydir o'zini o'rniga ega bo'lishi kerak ekan va o'zini o'rni uchun kurasha bilishi kerak ekan. Mening nazarimda bir yosh shoir sifatida aytamanki, Shukr Qurbon xoksor shoir sifatida ko'z o'ngimda gavdalanadi. Ma'naviyatni o'stirish uchun yozuvchilar, shoirlar hamisha mas'ul bo'lgan va javobgar bo'lgan. O'shaning uchun javobgar bo'lganligi uchun men ham o'sha javobgarlikni his qilib yashayotgan insonlardan bittasiman. Masalan, boshliqdan qo'rqish haqida hamma har xil tushunadi. Masalan, dedilar, boshliqdan qo'rqish shart ancha. So'radim, aytingiz, ancha bu qancha? Dedilar, boshqalar qo'rqishar qancha? Boshliq qancha xohlar? Demak, o'shancha. Demak, o'z-o'zidan hayotda qanaqadir vodiyni
kulgisi, yumori o'shalar bilan ham foydalanib, aytadigan gapimizni aytib yashayapmiz deb va yana eng muhimi inson shoir, yozuvchi, ijodkor bo'lar ekan, birinchi navbatda haligi mukofot olish, unvon olishni emas, yozgan narsasi qoladimi, yo'qmi, shuni o'ylash kerak. Masalan, men Hikmatlar anjumani degan bir kitob yozdim. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni 1600 ta hadisi sharifini 1600 ta to'rtlikka tushirib kitob qildim. 3 oyda sotilib ketdi. Sharq konsernida bosildi 6-chi yilda va unda xuddi hozirgi kunda muammolari borligini ko'rdimda. Masalan, umr bu dunyoda bir zumlik sayr, ham sana Allohla sirlashganlarga jaholat ko'yida qolganlar xayr, salom to'g'ri yo'lga ergashganlarga ana shunaqa gaplar. Men hech ikkilanmasdan ayta olaman, shukr qurbon chinakam so'z san'atkori. Bu so'z ulug' ustozlarga yarashadi, buyuk shoirlarga yarashadi, lekin she'riyatimizda bir bog'bon sifatida uzoq yillar ter to'kkan shukrga ham bu so'z yarashadi. Sababki o'sha ustoz Ozod Sharofiddinovning taklifi bilan, tavsiyasi bilan Jahon adabiyoti jurnalisti Shukur Qurbon Petrarkani tarjima qildi bir turkum she'rlarini. Shu qadar Petrarkani ruhini, suratini, Petrarkani ruhini olamini shu qadar go'zal va o'zbekcha tarjima qilganki, agar boyagi aytganimdek, o'sha Petrarka degan so'zni olib tashlab tarjimalarni qo'ysangiz, buni yoki Petrarkani o'zining nomi ham tursin. Shuni hali qilgan Petrarka o'zbekcha yozibdi deb o'ylaysiz. Oh, takallum, oh, shunaqa boshlanadi-da. Shu qadar o'zbekcha hali qilgan she'riy tarjimada o'zbekcha lashtirish juda og'ir masala. O'sha Hamid Olimjonning o'sha 7 minutli she'rlar, meni kutgil va men qaytaraman. Yoki boshqa she'rlarni misol keltirishim mumkin. Yoki o'sha Usmon Nosirning o'sha Lermontovdan qilgan tarjimalari. Bir kuni shunday bir voqea bo'ldiki, sumalak har bahorda shukrga hovullarni sumalak qiladi. Shu sumalakka borgan paytimda biz o'sha Qutondan ta Bomdodgacha uxlamay sumalakka uladik, shu uxlamaymiz ham deb niyat qildik va faqat adabiyot haqida gaplashdik. Keyin Bomdoddan so'ng qandaydir bir ko'zim ketib qoldi. Ya'ni bir soniyalarmi yoki bir yarim soatlar ko'zim ketib qolgan paytida Shukur aka shu uxlashimdan oldin Yevtishenko she'riyati haqida gapirayotgan. Eshitib, o'sha ko'zim ketib qolgan. Men ko'zim uyg'onganimdan keyin ham Shukur aka Yevtishenko haqida gapirayotgan. Ya'ni faqat u keyin shunda bildim, Shukur aka uchun kim bo'lishi yoki bo'lmasligi oldida kimdir bo'lishi yoki bo'lmasligi ikkinchi daraja. U faqat adabiyot haqida gapiradi. Adabiyot haqida so'zlaydi va adabiyot uchun yashaydi va yashagan odam. Nasrullah, assalomu alaykum. Salomatim, bardam qovatsiz. Siz yaxshimisiz? Bardam. Tinch bihod. Alloh akbar. Salomatlik qalay? Yaxshisiz. Bo'lyaptimi? Yozuvchilar. Siz bardamisiz? Xudoga shukr. Qutlug' yoshlarga kirib qo'yibsiz. Bizaga pillapoya bo'ldingiz. Shu oldingizdagi bir qarzni bir uzi bo'lmaydi buni. Bir azginasini uzish nimasida shu bir narsa qoralagandim. Shukur Qurbon portreti degan. O'zi siz ham portret yozishni yaxshi ko'rasiz. Ha. Shu ma'noda bag'ishlov. Shukur Qurbon portreti. Azim kutubxona Toshkent yo'lida achchiq tamakisi yonib qo'lida Shukur Qurbon kelar o'zini unutgan ko'zlari chaqmoqday qoshi bulutday ohista kelar u qo'lida portfel boshqalar nazdida u biroz torfel kelar u qo'lini uzatar sekin
Bormisiz Nasrullo, men bilan cheking. Bu qismat taqdirga kimlar bitmagan, kimlar hayotimga kelib ketmagan. Kelgan cho'ntagiga qo'l suqib, lekin birga dard chekishga taklif etmagan. Uchi o'zgalarga bir torfel odam, dardini men bilan teng ko'rar baham. Kelar yonginamga ohista to'xtar, xuddi ko'kdan tushgan odamga o'xshar. Ko'zlari sinovchan tikilar tiniq, ko'zoynak ostidan jilmayar siniq. Umr sal surobin qo'ygan to'g'irlab, yoshligini yillar ketgan o'g'irlab, dardu istiroblar ko'rsatib kuchin, ajinlar manglaydan olgandir o'chin. Xoholab kular u, ba'zan kulmaydi, yurakni boshqacha to'kib bo'lmaydi. Goho birdan to'xtar, mendan uzmay ko'z, chunki ko'zlariga muhrlangan so'z, xayol osmonidan tushganday qulab, chekar tamakiga hasratin ulab, nashtar kipriklarda alam to'nglagan, lekin yig'laganin hech kim ko'rmagan. Shoh Mashrab haqida o'qiydi to'lib, goh cho'lpon bo'lib, goh Usmon bo'lib, pichirlar shoirlar dorda o'lmaydi, o'zi ham osilgan, lekin bilmaydi. Rahmat. Demak, qaysidir ma'noda meni yozish chizishimdan tashqari hayotim, xayolim, boshqa narsalarimni ham tasavvur qilib o'ylab yurar ekansiz. Men uchun bu juda katta mukofot. E'tiboringiz uchun rahmat. Og'ir yo'l, yozish yo'li, bu dor yo'li. O'zingiz ham bu dor timsoliga ko'p murojaat qilgansiz. Mana shu yo'ldan qaytmay, bir fidoilik bilan, sabr bilan, matonat bilan bosib keldingiz bu yo'lni. Sizlarni avlodlaringizga havas qilaman. Biz 40 yoshgacha bizni avlod 70-chi yillar avlodi sho'ro davrida yashaganmizda atrofimiz to'la sho'ro davrining shiorlari, boshqalari boringki hayoti o'rab turgan, chirmab turgan. Lekin shuni orasida o'zimizni, o'zbekchiligimizni, millatimizni boringki g'ururimizni yo'qotmaslik degan nima ham bo'lgan, shior ham bo'lgan ichimizda. Sizlar tengilarda bu narsa kamroq bo'lgan. Qaysidir ma'noda sizga hamma imkoniyatlar ochilgan yozish uchun davrda dunyoda qalam sura boshlagansiz-da. Men o'shanchun ham havas qilaman. Qani endi mana shunaqangi bir davr 40 yil oldin men ham dunyoga kelib qolganimda balki 40 yil keyin demoqchi edim, boshqacharoq yozarmidim. Chunki bizni avlod oldingi bobolarimiz, otalarimiz, mana bu yerda haykal bo'lib turgan otalarimizga o'xshab bemalol yuragidagi narsani yozishga imkoniyati bo'lmagan paytlari bo'lganda. Nimani qurbon qilish kerak bo'lsa qurbon qildingiz, lekin adabiyotga hech qachon xiyonat qilganingiz yo'q. Bizni bir birovga qayrayotganlar, o'zlari bir chetda yayrayotganlar, ikkimizga ayrı-ayrı shaklda dunyoni qorong'u aylayotganlar. Bobolardan qolgan ko'hna aqida, har kimning so'zi bor vatan haqida, yozilib yashar u toki tirikmiz. Zarhal harflarla qalb peshtoqida, dedi ustozimiz Shukur Qurbon. Ustozning butun Yevropa she'riyatini mana o'sha tarjimonlik sifatida bilishi va bizni mumtoz adabiyotimizni bir vaqtni o'zida bilishi bugungi yoshlar uchun bir albatta bir saboq, ibrat maktabi deb o'ylayman. Shukur aka o'z avlodi bilan va o'zining she'rlari bilan bizni adabiyotimizga ham millatimizni ruhiyatini isyonkor ruhiyatini shakllanishiga ham katta bir hissa qo'shdi. Shoh Mashrabni osmoqdalar degan she'ri ruhga quvvat kuch berganki, shunaqangi tildan tilga o'tib yurganki, birorta bir davra yo'q ediki, Shukur akani o'zi bo'lsin, o'zi bo'lmasin, shu she'rlar o'qilmagan bo'lsa, o'sha paytda qanday ruhda o'qilgan bo'lsa, o'sha paytda qanday qabul qilingan bo'lsa, o'lmaydigan she'rlar shunaqa bo'ladi. Hozir ham xuddi shunday qabul qilinadi deb o'ylaymanda.
institutlarga, maktablarga, boshqa joylarga jon-jon deb chaqirishadi. Borib tadbirlarini o'tkazib, qarzga chiqargan kitoblarimni tarqatib kelardim. Bir joyda esimda bor. 4 kishi bordik. Huquqshunoslik universitetida. Hali ularni unvonlarini, amallarini, boshqalarini sanadi, meni ham chaqirishdi-da. Meni shoir Shukur Qurbon deyishdi oxirida va menga so'z berishdi va men she'rlar o'qidim, to'rtliklar o'qidim, boshqa qildim oxirida. Shunaqa kitoblar ham olib kelganman. Ixtiyoriy xohlovchilar olsa dastxat yozib beraman dedim. Bir sizga o'xshagan bir ustoz chiqdi-da. Meni hamma biladi. Men haqiqat go'yman, to'g'ri gapni gapiraman dedi. Lekin sizlarga ham to'g'ri gapni gapiraman dedi. Obbo, bu huquqshunoslik institutida biz birorta xato ish gapirib qo'ydikmi-kan deb cho'chidigan ba'zan. Yo'q, unaqa emas ekan. Hammalaring kirib kelganlaringda xursand bo'ldik. Lekin oxirida mana Shukur Qurbon deganlaring o'zbekka o'xshamagan odam nima qilib adashib yuribdi deb o'ylovdik dedi. Hayron bo'ldik. Endi bilsak, oralaringdagi eng zo'r shoir shu ekan. Shuni gaplari bizga yoqdi, she'rlari bizga yoqdi. Kitobini ham sotib olamiz dedi-da. Hayratga soldi. Demak, qayerlardadir, kimlardir yozgan chizganlarimizni u basharamizga qaramas ekan, unvonimizga qaramas ekan. Adabiyot shunday narsa ekanki, qolgan narsalarga yozgan chizganlaringga qarab albatta his qilishar ekan. Mana masalan, shaytanat haqidagi qo'shig'imni qayerda birov eshitib qolsa, yo meni tanimasdan qanaqa qilib keldingiz, kimsiz o'zi u bu desa, unda eshik tagidagi qorovullarga ham shaytanat qo'shig'ini yozganman, shaytonlari chiqdi yo'ldan desam, o dedi, siz yozganmisiz, kiring deb jilmayib kiritib yuboradi. Umrimda ko'rmagan, umrimda borib bormagan tashkilotlarda bemalol. Demak, 10 satrmi, 20 satrmi, bitta qo'shiqmi, 10ta qo'shiqmi, agar mabodo hayot uchun, odamlarni ko'ngli uchun agar arziydigan yoziladigan bo'lsa, arziydigan bo'lib unda qolar ekan. Shukr akani fojialari ko'p, uni oilasidagi fojialar, uni adabiyot yo'lidagi qiyinchiliklari, fojialari, uning umr yo'lidagi fojialar, uning ichki istiroblari, bu uning hayot tarziga ham, hayotiga ham qaysidan singib ketgan. Lekin u bilan gaplashsangiz, suhbat qilsangiz, hech qachon o'zining dardlarini dasturxon qilganligini yoki darddan gapirganligini yoki boshini ekkanligini ko'rmaysiz. Doim mag'rur, qo'lda o'sha katta bir portfel ushlab oladi doim. Katta portfel, bu portfel 20 kilocha chiqadi. Uni hech qachon o'sha yaqinda pandemiya paytida ham bir biroz bir betob bo'lib qoldi. O'sha paytda ham portfelni qo'ymadi. Portfelni qo'ysam men ag'nayman deydi. Bu portfelda nima bo'ladi degan savol bor. Qora portfel. Bu portfelda ko'pincha har doim kitoblar bo'ladi. O'zini chiqargan kitoblar. Bozor kasod bo'lib ketdi. Kitoblar, nashriyotlar chiqarish to'xtagan paytida Shukr aka kitoblarini juda kam adadlarda chiqarib yurardi va turli xil pansionatlarda, turli xil dam olish maskanlarida kitoblarini sotib yurdi va shunday aytardiki, o'sha payt Shukr akam ko'p borganman. Ular ma'lum bir davrni, ya'ni kitobxonlik davri yo'qolgan davrning odamlari edi. Ko'pincha sovet kitobxonligi yo'qolgandan so'ng o'zidan kitobxonlik juda pasayib ketgan bir paytda ular shoirni ko'rib hayron qolishardi, kitoblarni ko'rib hayron qolishardi, kitoblarni sotib olishardi. Aytardiki, men har kuni shunday paytlar bo'lganki, uyimda hech nima qolmagan paytida kitoblarimni olib chiqib ketganman. Hozir uyimda hamma narsa bor, lekin hali ham mana shu kitoblarga tarqatishni vazifam bilaman deydi. Kimdir bitta odam aytib qoldi, shu o'z kitoblarini sotib yuradi dedi. Keyin men o'yladim, o'zini vijdonini sotib yurgandan ko'ra, o'zini so'zini sotib yurgandan ko'ra, yoki buni maddohlik qilgandan ko'ra, yolg'on gapirib yurgandan ko'ra, o'zini kitoblarini sotib yurish bu juda ulug' ish. Bu xuddi bir ma'rifat taratib yurgan bir darvishga o'xshaydi. Hamma payt she'rni o'ziday bo'lib yurish, hamma payt she'rni o'ziday hali isyonga, hayajonga, hayqiriqqa to'la bo'lib yurish bu hamma shoirlarga xos fazilat emas. Bu kamdan kam bo'ladi. Shukr aka shunday she'r o'qiyotgan paytida uni asl Shukr akani asl ichki dunyosi bilan, yuragi bilan birga ko'ramiz. U o'sha isyondir,
o'sha og'riqlardir jamiyatdagi insondagi illatlarga nisbatan ichidagi dardlarini ifodasi bo'lar, lekin o'shani ifodasini o'zini she'r qo'yotgan paytda shukrgani ham ovozida, ham turish turmushida va so'zi bilan ichi birligida ko'rib turamiz. Bu haqiqiy she'riyat shunday bo'ladi, shunday baholanadi. Hayot gulzor deya kezdim, tikonlari chiqdi yo'ldan. Nada tikonlari turfa ilonlari chiqdi yo'ldan. Tilindi qalb, shilindi til, baloyi nafs bo'ldi g'olib. Qimorga boy berildi or, qushmonlari chiqdi yo'ldan. Ko'ngil berdim yora nogoh, axtarib men tasallolar, zaharxanda qildi ag'yor, yomonlari chiqdi yo'ldan. Zamon haqqa tegishli deb necha fursat qildim sabr, chektirib oh, necha sohib zamonlari chiqdi yo'ldan. Bu bir qismat dedim balki peshonamga yozilgani, xudo urgan shaytanatning shaytonlari chiqdi yo'ldan. Bormi biror xayrixohim va yo hamdard muhabbatning, Tohir Malik shukur deyin qurbonlari chiqdi yo'ldan. Shukur akamni asosan 80-yillardan o'tib taniyman, tanishganmiz. Lekin asosiy Shukur akam bilan ijodiy hamkorlik o'sha Shaytanat qo'shig'i, Shaytanat video filmi sababchi bo'lgan. Shunda endi Shukur akam bilan undan ham yaqinroq ko'rishib tanishdik. Shukur akam juda ham bir kamtarona insonlar. Lekin shu kamtarlik ortida bir chuqur bilim yotishini ham odam sezib turadi, chunki o'sha adabiyotga bo'lgan, she'riyatga bo'lgan bilim Shukur akamda yaqqol ko'rinib turadi. O'zbekiston radiosida tanishganmiz. O'sha paytda she'rlarni tahririyati bo'yicha tahlil qilib berardilar. Shu paytda Shukur akamga o'sha o'zimni qo'shiqlarimni olib kirib, she'rlarni ko'rsatib, maslahatlarini olganman. Shaytanat qo'shig'i bilan yana ham elga tanishimga, yana ham ko'proq insonlar meni tanishiga sababchi bo'lgan. Shuning uchun fursatdan foydalanib, yana bir bor o'zimni minnatdorchiligimni ham bildirmoqchiman. Menga Ozod Sharofiddinov degan buyuk insonni rahmatlini nazari tushgan. O'sha odam birinchi she'rlarimni talabalik paytimda eshitib, sizdan shoir chiqadi deb Oqyo'l yozib, Sharq uzi jurnaliga o'tib bergan. Va ikkinchi kitobimga ham so'z bosh yozib bergan. Moskvadan Literaturniy gazeta degan gazetada Oqyo'l yozib, Mir Temir domla bilan tengma-teng qo'yib nomlarimni menga nima bergan, qanot bag'ishlagan. Men haqimda kim nima desa desin, lekin bitta narsani bildim men. O'sha Abdulla Aripovlar, Erkin Vohidovlar, Rauf Parfi, Ozod Sharofiddinovlarni hurmatiga sazovor, nazariga sazovor bo'lmanmi? Demak, men yozishim va arziydigan narsa qoldirishim kerak degan ma'noda ish qilganman. Shukur aka, kimlar bildi, kimlar bilmadi deb bekorga aytmagansiz-da? O'sha og'riqlar haqida so'ramoqchi edim. Rostdan ham kimlar bilib, kimlar bilmayapti? Biz bilan shunday shoir zamondoshlik. Bitta g'alati gap aytib beraymin. Yaqinda bir otini aytmayman. Tanqidchi do'stim, mendan 5-6 yosh katta akamiz hamisha 20 yildan oshiq vaqtdan beri bepsand qarardi meni gapimga ham, so'zimga ham. Kutubxonaga chaqirsam, tadbirlarda gapirsa ham, ikkovimiz gaplashib qolsak ham bepsand qarardi-da bitta tanqidchi akamiz. Bir narsa yozish haqida o'ylamasdi men haqimda ham. Lekin shunday kun kelib qoldiki, 3-ta kitobim birdaniga chiqdi mana. 3 kitob taqdimoti deb yozib qo'yganman. 3-ta kitobni birdaniga sovg'a qilib berdim. Hayron bo'ldi. Oradan bir hafta o'tgandan keyin, 2 hafta o'tgandan keyin yana bir
yığılışka keliydi. Onudan turup meni aldım gelip kucağını açıp geldi. Ha desem Şükür eke bilmegen eken ben. Siz katta şair ekensiz de kucakladı. O bir. İkincisi men beçerani yüzümge şuna kangi. Hem ortaklarım hakkında zor zor geplerdi. Tankçı yazıyam olsa atını etmeyim ben hazır. Cüleyem hürmatlı tankçı. Şükür kurban şiir okuyken de yaradar şiir arslan nara tartken de ok şeydi. Lekin kayırdan yaralengenini bilip bolmeydi de durup yazıp gitken. Abzast başlap, abzastı tüketken. Bu endi o sözden beypsantlı gelmez mi? Kançadan kança ortaklarımda narsalarını okuyor hemen. Ha? Tankçılar başka. Şükürcan ben sizde bilmeseken ben şeytan attı koşuğunu yazgen izdi başkanınızdı. Şeytan attı yazgen bosam o şey koşuğumda. Şeytanat video filmi hakkında saatler eşitiriş bugün. Üyümdeki karındaş ruhlarımla tamaş akıp dursam, şu şehirde apkegende Tahir Malik, şu şehir beni kolumda düşkende deyip durup, artistlerim, rejissörlerim, hamas gapirgen. Şair Şükür Kurban yazgan deyip gapirmegen. Neçi yıllak gapirmegen. Beni tosup tosup östün mü döstüm? Butladığımı kendimi köstüğünü döstüm. Saman tıka tıka teştin mi ahır? Neyzeler teş almakan postumunu döstüm bana. Karay, döstüm senin, o şeyde döstüm işlerdi bu masa. O şey şeytan atma bugün de. Koyulganı da. Şunca yıl la, şunca yıl ölüp kaladı goya. Şükür kurban kütarlık getirdi goya. Şükür kurban yaşınap getirdi deyip. Uçurup koyuyorlar, uçurup koyuyorlar. Şükür Kurban'ın namını uçurup. Ne mezarı. Ben düşünmeyeyim ben şunu. Dostum, seni nime cin urdu, nettin. Bir acip tüyğunin başına yettin. Aldımge şunca kop bakal saldın ki, içi de ozin han körünmeyi kettin. Hani körüyorsun. Özüge hasılığı, avala onun samimiyeliği dedi böyle bende. Uşan Hasan kısık gelme. Ve birinci uçuruşkenimizde hali bizde 18-19 yaşarı balalardı. Uzunin kadırdanı da görüp, ustaz, ustaz deyip yapıp müracaat edip, her bir müracaat edip uzunin balaları katarı, balalarını yiyem, ustaz deyip çakırıp, yol yoruk kursatıp, uşa peyde adaşmasam sağlam avlat için degen jurnalde faaliyet yurtlardı, şiirlerimizin bergenidi. Bir gün yine şunda oldu, orada anca görüşmeye geldik. Farzandlarımda, müstakillik meydanında eğlendirip yürgenimde. O şakat da papkasını kurtarıp, geliyordukken Şükür Kurban'a gözüm düştü. Keyin, ustaz, ustaz, deyip görüşüp, sümkasından açıp, Rauf Parfı sabahları degen bir kitabı da verildi. O şey Rauf Parfı sabahlarını okup çıkkanımda, ondan keyin Abdulla Aripov saboqlari, Omonla Madayev saboqlari, Erkin Vohidov saboqlari degan bir 7 ta ulug'larimiz haqida shu saboqlar kitoblarini tayyorladi. Lekin menga eng nimasi taassurot qoldirgani o'sha rohbar saboqlarida Shukur Qurbon bilgan rohbarfini uning tasavvuridagi Rauf Parfini ochib berishga harakat qilgani. O'sha Rauf Parfi bilan bog'liq qanday nimalar bo'lsa, o'shani ro'y-ro'y samimiy yozganligi menda juda katta taassurot qoldirgan edi. Yozuvchilar uyushmasida ustozining 70 yoshi munosabati bilan u kishini bir saylanma to'plamini nashrga tayyorlayapmiz. Mehali yozadigan, chizadigan narsalarim 71 ga kirgan bo'lsam ham hali bor. Orqangizda turibdi mana koronavirus dostoni ko'pga kelgan to'y degan men hali ko'tara oladigan darajada katta bir asarim turibdi. Men 20 million, 30 million, 40 million, 50 millionni qayerdan nimamni sotib olib berib kitob chiqarib berdim men. Yo'q, xomiy topamansam xomiy yo'q.
eng bu dunyodagi eng qiyin narsa homiy topishda. Yozish mumkin ekan, oldinlari o'ylardim, yozish qiyin deb. Hali ham yozish qiyin deyman. Hali ham davleniyalarim, qon bosimlarim, boshqalarim oshib ketadi. Buni kompyuterda o'tirganda oson emas, lekin maza ham qilamanda. Lekin hammasidan ham endi unday qilib qo'ya qolmayman. Kitoblarimda chiqqan kitoblarimda hali nimalari bor-u, nashriyotlari, griflari, boshqalari bor kitoblarimda 5ta, 10tadan, 20tadan, 8tadan chiqartirib olib, qarzga chiqartirib olib, doim bo'ynimda qarzim bor. Hozir ham 2 milliondan oshiq qarzim bor. Keyin o'shalarni tarqataman. Sanatoriyalarga boraman. 9 minutda shoir o'zini kimligini bildirib chiqib ketish mumkin. Shukr aka, ham yozsiz, zo'r yozsiz, lekin uni o'zingiz olib kirib, o'zingiz targ'ib qilsangiz alam qilmaydimi? Bu charchamadingizmi shunaqa yashashdan? Avvalambor boshida rosa qiyin bo'lgan. Boshida mening o'rtoqlarim yonimda yurganlar ham qochib ketgan, kitobimni olishmaydi. Men bora-bora o'yladim, men kitob tarqataman-ku, ma'naviyat tarqataman-ku, men paypoq sotmayapman-ku, yoki aroq sotmayapman-ku, tavba qildim va hadis shariflardan parchalar o'qib beraman. Umr bu dunyoda bir zumlik sayr, ham sana Alloh la sirlashganlarga, jaholat ko'yda qolganlar xayr, salom to'g'ri yo'lga ergashganlarga. Keyin ma'naviyat haqida oxirida ma'naviyat haqida gap aytib tugataman. Bizni bir birovga ko'ngil bog'lasin, dog'lasa bizni ishq o'ti dog'lasin. Iqtisodiy inqiroz qo'rqinchli emas, ma'naviy inqirozdan Xudo saqlasin. Va aytaman, olmasalaring ham mayli deyman. Men yaxshi ko'raman o'zimda kitoblarimni, zakazga buyurtmaga chiqartiraman, shu tadbirga kelyapman deb. Agar xohlasalaring olinglar desam deyman, xalos. U naryada o'tiramansam, u oldindan pul ko'tarib chiqishadi. Bu oson emas, oson emas. 2021-yilning yoz oylarida ko'rgani borganimizda, u kishi uylarida suhbatlashdik, 70 yoshlar bilan tabrikladik. Tabriklagan paytimizda qandaydir bir biz yosh ijodkorlardan bir xijolat namoz bo'ldilarda, endi qandaydir hokisor bir shoirligini nazarda tutgan ma'noda aytdilarmi? Shunga ishora qildilarmi? Hokisor hayotiga ishora qildilarmi? Menga shunday dedilar-da, endi mana shu bo'lganimiz shu deb o'zlarini yashash tarziga ishora qilib tushuntirdilar. Men buni sezdim, bir sezdimda ustozga aytdim. Ustoz, yo'q, bo'lganingiz shu emas. Sizni muxlislaringiz ko'p, sizni xalqimiz yaxshi ko'radi. Xudo xolasa sizni 70 yoshlik yubileyingizni qilamiz. Andijonda qilamiz degan bir fikrda taklifni aytdim. U kishiga shunday bir fikrim yoqdi, bilibman. Bir hali qalban bir yoqyapti-da, lekin ishonmadilar. Shu 70 yoshlik yubileylarini Andijonda Baliqchida o'tkazishimizga ishonmadilar. Lekin bir guruh yoshlar asosida harakat qilib yozuvchilar uyushmasiga takliflar bilan chiqib, viloyat Andijon viloyat yozuvchilar uyushmasi taklifimizni qo'llab-quvvatladi. Baliqchi tuman hokimiyati shu taklifimizni qo'llab-quvvatladi-da, u kishining yubileylarini tashkil qildik. Ustoz bexabar, ustozlik taklif qildik. Bir yoshlar bilan Javlon Javliyev bilan birgalikda harakat qilib, Andijon viloyat yozuvchilar uyushmasi rahbari Xurshid opam Qo'chqorova yordam berdilar. Shu tashkil qilganimizda u kishini taklif qildik-da. Taklif qilganimizda ham bir ishonqiramay, qandaydir bir bo'ladi-ku odamni o'zi ichki bir bo'ladi-ku, qanaqadir nahot degan bir savolga o'ziga berilganday bir his qildilar-da. Sahnaga boshlab kirdik. Sahna to'la odamlar, shukr qurbonda shunday yaxshi ko'radigan odamlar, Andijon odamlari, she'riyat seva, Muhammad Yusufni dunyo keltirgan, cho'lponni dunyo keltirgan Andijon xalqi vazantlari, bu adabiyotni yaxshi ko'radigan odamlar-da bular. Bu sahnada o'tirib biz shunday bir endi e'tiborni ko'rib, shukr qurbonni yaxshi ko'rishini ko'rib, qandaydir bir ustozning qalbida shunaqa bir olov paydo bo'ldi-da, bir yoshlik olovi. O'sha 97-98 yillarda kishini ko'rgan, qalbida ko'rgan olovni ko'rdim-da. O'sha chiqib jumbushga kelib, she'r o'qilib, hayajonga tushib gapirishlari. Keyin shu payt sahnada o'tiribmiz, u kishiga aytdim-da, ustoz, mana odamlarni ko'ring, sizni qanaqa yaxshi ko'radi. Bo'lganingiz shu dedim. Xuddi o'sha yoz oyida menga aytgani kabi, bo'lganingiz shu sizi, mana xalq sizni shunchalik yaxshi ko'radi desam,
işte kolumda sıktılarda gözler yaş geldi. Bana o zaman gözüm yaş geldi de. Bu yaşlarda ben çok hikmet görüyorum. Bu bir insan faciasının göz yaşlarıdır, öyleyim ben. Şükür Kurban, menge ko'p narsalarni o'rgatganlardan biri bu adabiyot hech qachon ikkinchi bo'lishni xohlamasligi. Ya'ni adabiyot doim yozuvchining, shoirning birinchi hayot tarzi bo'lishini, adabiyot birinchi vazifasi bo'lishni talab qilishini o'rgatdi. Ikkinchidan vijdonga qarshi bormaslikni. Bu uni o'zining hayotidan ham ko'rinadi. O'zbekiston Milliy kutubxonasida ishlardik va biz turli ziddiyatlar bo'ladimi, turli xil bir katta lavozimdagi odamlar bo'ladimi yoki bir kichkina lavozimdagi odamlar bo'ladimi, hammasiga shunga bir xil munosabatda bo'lishi, umuman hech qachon kibrga berilmaslik. Ya'ni o'zini atrofidagi odamlar bilan birgalikda yoki tashqaridagi odamlar bilan birgalikda o'zini qanday bo'lsa shunday ko'rsatishdi. Hech qachon shunga uyalmaydi. Shukrake doim ishxonaga ovqat bilan ko'tarib kelardi. Men talaba edim o'sha paytda. Goh payt abit qilardik, yo'q. Lekin o'sha shukrakani mana hozirgi ko'pincha mana tamat idishlarda bo'ladi-ku, o'sha uchun bo'shagan bankalarida doim ovqati bo'lardi. Har kuni hech qachon ko'chada ovqatlanmasdi. Hozir ham juda kamdan kam ko'chada ovqatlanadi. Buni yoqtirmaydi biz qandaydir. O'sha yarim bankadagi ovqatni, yarim litrlik bankadagi ovqatni biz ikkalamiz ko'pincha bo'lib yerdik. Bir hadisni doim keltiradi. Bir kishilik ovqat ikki kishilik ovqat to'rt kishiga yetadi degan hadis. Bu shukrakan bir hayotini ko'rsatib beradi. Ya'ni hayoti u fidokorlik bilan to'la. Agar mabodo men hayotimda kitob bilan do'st bo'lmaganimda, adabiyotga qiziqmaganimda va ustozlarning asarlarini o'qimaganimda hozirgi holatga tushmagan bo'lardim. Hozirgi holatim shundayki, menga birov hozir o'qima desa ham o'qiveraman, yozma desa ham yozaveradigan bir holatga kelganman. Shuning uchunki 71 ga kiryapman ekan mana, qanchadan qancha tajriba va tarjimai holimni boyitib Anna Ahmatova sayyorni shu Moskvada chaqirib, bu yoqqa kel sayyor deb rahmatli shoir sayyorni oldiga chaqirib olib, agar katta shoir bo'laman desang, tarjimai holingni boyit degan ekan. Tarjimai holingni boyitsang, eng yaxshi asarlar o'zingdan kelib chiqaveradi, ichingdan chiqadi va juda yaxshi shoir bo'lasan degan ekan. Men u Anna Ahmatovani gapini eshitib, bu ishni qilganim yo'q. Lekin 18 yil davomida O'zbekiston teleradio kompaniyasini radiosida ishlaganman va bormagan tumanim ikkitagina qolgan xolos. Olot bilan Forishga bora olmaganman. Qolgan hamma tumanlarda bo'lib, odamlar bilan suhbatlashib, gaplashishimga to'g'ri kelgan. Va bundan tashqari kabinetni qalagi xonanishin shoirlar, yozuvchilardan bezigan odammanda. Hayotni ichida yurishni yaxshi ko'raman. Mayli, meni birovlar chapani shoir desin, mayli, oddiy ro'zg'or bob gaplarni yozadi ba'zan desin, mayli, lekin men bitta narsani bilaman. Yozgan chizganlarimda adabiyotga kerakli obraz, timsol, o'sha holatlar bor. Masalan, zamona zo'rniki dedilar menga. Tomosha ko'rniki dedilar menga. Muhabbatchi, she'rchi so'radim qaqshab. Mangli sho'rniki dedilar menga. Shukr akani butun bir hayoti uni she'riyatida, uni adabiyotida. Men eshitganman, o'sha falon shoirni qani bir uchrashsam edi, o'sha ijodkor bilan bir suhbatlashsam edi degan yoshlarda, o'sha ijodkorlarda shunaqa fikr paydo bo'ladi. Lekin bunga javoban bir ustozimiz Matnazar Abduhakimning bir so'zlari bor edi. Shoir bilan uchrashib yurishni umuman hojati yo'q. Uni asarlari bilan uchrashi kerak. Ijodkor uni kitoblarini o'qishi kerak degan fikrlarini aytgan edi. Men shu ma'noda aytamanki, mana shu Shukr akani asarlarini ko'proq o'qish kerak. Saboqlar kitobimda ma'no ahli bilan yonma-yon degan bir kitobam qilib chiqarmoqchiman. Umuman olganda kitob chiqarish qani endi bemalol bo'lsa odamlarga. Meni hatto 3-4 ta kitoblarimni birdaniga chiqarib beraman deb bir xususiy nashriyot chaqirdi-da.
Hatta oylamadı. Eğer mabada şu kitaplarını çıkarsam, mingta ya 300'te, 400'tesini çıkaradığım bu sen bana Balıkçılık Robinson degen kitabımda kızıkıp kaldı. Bir malal bergen kanararı, kalem haksı, pulunu kaplap geçişini bilip durup da. Lekin yine haklamadı da, lekin ondan aldım. 4'te kitap izleyeyim, çıkaramam Şükür Aka. Yine birer de kısa pıtsanız yok mu, Raman mı, başka mı? Deyip yapırganı üçün, bir aydan kıyın haber alın degeni üçün, menge haligi kanat bağışladı. Oruççası motivasiya dediğim. Men ettim, bar ku anam hakkıdaki kıssam diyorsam boladı ku deyip, bir ay onu aldıge barmadım ben, kongurak kımadım ben, bir ay devamında 20 yıldan beri yazılmayıpken, anam hakkıdaki Mekke-i Medine'm yahut uzak yakın köngüller degen kıssamdı yaza başladım. Ve diğerli tüketkenimde barıp, ahvaldı bilip, yine beni aldaşkanını bilip, hapsalan pırp olup, keldim, lekin kitaptı tükettim. Karan ki, bar yoku çıkarı veremem degenlik üçün şunca kursam buldum. Hali çıkarganı yok. Hazırım yazışa üşümesi bir kitabımını şu ayda ahirge çıkarı vermek için buldu. Yanvar ayın ahirge. Bilmiyim ben. Her halde beni cüde kup aldaşadı. Ben okutuşun aşıyatı tör yarım il aldab yurdu. Kudaga beyeder şükür ki uzumda aldın işle gencayım. Alişer Navai namıdaki Özbekistan Milli Kütüphanesi'nin aşıyatı 300 tane basıp çıkardı. Onu hem hammasını kütüphanelerine beri vardı. Menge 9'ta donasını general üçün verdi. Eğer otam tirik bo'lganda kulağımda tagiga qo'yib yuborardi. 7 yılda yazıpsan Amir Temur hakkında şeyri, roman. Topkan tutkanın 9'ta kitap buldu mu, bolam? De berardi. Deb o'zi hazilam kıldım. Lekin baribir xursand bo'ldim. O'tgan yilgi kitoblarda orasida mana yilning eng yaxshi asari sifatida baholandi. Va qolaversa Özbek bo'lib turib, Özbek shoiri bo'lib turib, Amir Temurni bir mushohada qilmasdan, kimlargadir qaysidir bir yaxshi jihatini, tomonini ko'rsatmasdan o'tib ketish gunoh deb o'yladim. Talabalik paytimda ham bor edi. O'sha paytda yozgan to'rtligimni kitobimni orqasiga qo'yib qo'ydim. Shunda suratimni qo'yishimga to'g'ri keldi-da yozdim. Bering menga Amir Temur bobom qilichin yer sharini qoq ikkiga bo'lib tashlayman. Bering menga birubarning qudratli kuchun olamaro adolatli hayot boshlayman deb yozib qo'ydim. Lekin buni Tohir Malik bilan suhbatlashib, Amir Temur haqida bir roman yozmoqchiman, kattaroq dostonmi desam, nimasini yozsam ekan, materiallarim bor desam, Tohir aka bilan 42 yil aka-ukadek bo'lib yashab yurganman, ishlaganman. Birga imonini yozing baraka topkur dedilar. Birovni imoni haqida yozish osonmi? Yana kimsan Amir Temur de odamni 7 yil davomida bo'lsa ham mazza qilib yozdim. Andijon viloyatining Baliqchi tumanida tug'ilgan Shukur aka va unda o'sha Qoradaryo bo'yida Qora daryo oqib o'tadi. O'sha Qora daryoning bo'yida Shukur aka katta bo'lgan va har o'sha erta tongda men ham borganman. O'sha tongda u yerdan ko'tariladigan bug', ya'ni tumandan, tutundan tutun kabi ko'rinadiki, ular hech nimani ko'rib bo'lmaydigan darajaga kelib qolar ekan. Ya'ni bu qaysidir ma'noda Shukur Qurbon ruhiyatiga bir qanday bir timsoldek ko'rinadi. Ya'ni u gohida mana shunday bir tumanliklar ichida qolib ketgan odam, mana shu tumanliklar ichida yo'l qidirayotgan daryoga o'xshaydi. Xuddi shu qora daryoga o'xshaydi. Barcha pokliklarni, barcha bir izguliklarni tamom kurashib, oqib borayotgan daryoga o'xshaydi. O'sha tuman o'zining Baliqchi tumanidagi oddiy xalq va uning Shukur aka faxrlanishini ko'rib, Shukur aka aytdi, men hayotga qaytganday bo'ldim. Ya'ni har safar o'zining shu Baliqchi va Qora daryo bo'yiga borganda Shukur aka yasharib, yangilanib qaytib keladi.
başımızdan dublikalar yeganmiz, başımızdan tayoqlar yeganmiz deydi va kutubxonalarda, umuman boshqa bir ma'muriy joylarda ruscha e'lonlarni ko'rsa, juda jig'ib yuram bo'ladi. U payt murosa qilishni umuman iloji yo'q. Shukr aka bilan injiq odamga aylanadi. Va bu albatta o'zining tiliga bo'lgan va millatiga bo'lgan yuksak muhabbatning bir namunasi deb ayta olaman. 11 yil, 12 yil davomida Sharq Qulduzi degan jurnalda xodim bo'lib, adabiy xodim bo'lib ishlaganman. O'shanda ularni ba'zi birlari bilan Shukur Xolmirzayev, rahmatli Abdulla Oripov, Zohir Alam, Mashrab Boboyevlar bilan birga ishlaganimda ko'rganmanki, ular bejiz bir nima yozmas ekanlar. Yozganida albatta esda qoladigan, odamlarga kerak bo'ladigan gaplarni yozgan ekan. Men ham o'sha narsalarni yozishga harakat qilaman. Masalan, oqibatni bilsaydik, ko'ngillar solmas edi, e'tiqod o'lmas edi, mushriklar kulmas edi. Qadr topib hattoki yuksak unvon, farzandlik, keksalik nafaqasin keragi bo'lmas edi. Qarang, keksalik nafaqasini hozir qanchadan qancha farzandlar otasidan, onasidan olib ishlatib yurganlarini eshitganligim uchun bunaqangi holatlarni his qilish kerak, tushunish kerak degan ma'noda shu gapni yozishimga to'g'ri keldi. Men Shukur akani bugungi faoliyat haqida gapirmoqchiman. O'sha Qibraydagi maktabda bugungi kunda yoshlarga o'sha ijod sirlarini o'rgatib, bir targ'ibotchi vazifasida mana o'zlari bir ijodkor shoir bo'lishlariga qaramasdan o'sha maktablarga borib, maktab o'quvchilarini ham ijod namunalarini kuzatib kelishini o'zi bizga bir katta bir ibrat maktabi deb o'ylayman. Hayotda hammaning o'zini yo'li bo'lishi kerak. O'sha yo'lni yo'l chekasida hech bo'lmasa tilanchi bo'lib o'tirsang ham juda katta gap degan bir g'alati she'rdan yozganman. So'z yo'li ma'zur tuting bedil aytganlar. Ma'zur tuting, mening yo'lim so'z yo'li bo'ldi. Umrim undan boshqasiga bo'lmadi moyil degan. Demak, agar mabodo shuni boshqalar, mana siz, boshqa muxlislar rostdan ham shu adabiyot uchun Shukur Qurbon qattiq mehnat qilgan yoki adabiyotni sevgan yoki shuning uchun harakat qilgan, urungan deb o'ylaydigan bo'lsa, men juda baxtiyor deb bilardim o'zimni. Azon aytilmadi vaqti namoz yetganin kimdir bildi, kimdir bilmadi. Ichkarida qalb ibodat etganin kimdir bildi, kimdir bilmadi. Kulib dunyo ustidan rosa kulgu bo'lib yorug' jahonga Shukur Qurbon kelib ketganin kimdir bildi, kimdir bilmadi.